Qarang Ilhom, ayrim yoshlar yaratib berilayotgan imkoniyatlardan keng foydalanishga, o'z iqtidori va salohiyatini yanada yuksaltirishga harakat qilayotgan bo'lsa, ba'zilari qo'lida guldek hunari bo'la turib, qing'ir yo'l orqali daromad topishni maqsad qilibdi. Ya'ni navoiylik usta anchayin ustamon chiqdi. U Karmana tumanidagi bir xonadonda usta sifatida ishlab turib, uy egasining mol-mulkiga ko'z olaytirgan. Bu ham yetmaganidek, xonadon egasiga tan jarohati ham yetkazgan. Maqsadi o'ldirish emasligini aytayotgan bu shaxs nima uchun yonida bir o'tkirtig'li jismni olib kelgan? Maqsadi qo'rqitish edimi yoki xonadon egasini hayotiga tahdid? Muxbirimiz mavzuni o'rgandi. Yo'q, qasdim bo'lganda avval o'ldirib ketgan bo'ladi. Nima maqsadim? O'ldirish maqsadi, gaplashish maqsadi kelgan. Xo'sh, gap o'zi nima haqda? Jabrlanuvchining uyida ustalik qilib yurgan yigit mehnatining evaziga topilgan pulga qanoatlanmadi. Kunlarning birida xonadon egasining yo'qligi qo'l keldi-yu, 40 million so'm pul mablag'ini xufiyona olib, juftakni rostladi. Bir so'z bilan aytganda u usta emas, ustamon o'g'ri bo'lib chiqdi. Jabrlanuvchining arizasiga muvofiq Karmana tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari davomida yigitcha ham gumonlanuvchi sifatida so'roqqa chaqirildi. Rejalari o'xshamay jinoyat fosh bo'lganida esa u yana bir qaltis ishga qo'l urdi. Bunisi esa endi oshib tushdi. Jabrlanuvchining uyiga borib, do'q-po'pisa bilan arizasini qaytarib olishini talab qildi. Bu esa qaltis vaziyatni yuzaga keltirdi. U kishi haqoratlab so'kib boshlab ketdi. Qo'ldagi piyolani otgandan keyin, tashlangandan keyin qo'rqmamdan pichoqni oldim. Shundan keyin boshlandi. Qo'rqamdan uyga qochib ketdim, uydan ushlab ketishdi. Maqsadimni o'ldirish bo'lmagan. Qo'rqamdan urib-urganman. O'shanda shu voqea bo'lib ketdi. Natijada fuqaro olgan og'ir tan jarohati bilan tuman tibbiyot birlashmasiga olib borildi. Hozirda davo muolajalari davom ettirilmoqda. Mazkur holat yuzasidan Karmana tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi L bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat yuzasidan voqea sodir bo'lgan mahallada tashkil etilgan muhokamada so'zga chiqqanlar bu kabi huquqbuzarlik holatlarining kelib chiqish sabablari va unga ta'sir etuvchi omillar haqida fikr bildirdilar. Kelgusida bu kabi jinoyatlarning oldini olish maqsadida mahalla profilaktika inspektorlari va mutasaddi xodimlar hamkorligida ishni yanada jonlantirish lozimligi alohida ta'kidlandi.